Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida istiqomat qiluvchi Rahimjon aka siz bilan bog'landikmi? Aha. Sizni bezovta qilib qo'ymadik degan umiddamiz. Biz sizni Yurakdan xatlar kanalidan bezovta qilyapmiz. Biz siz bilan jonli efirdamiz. Esdalik uchun ovozimiz radio to'lqinlari orqali yozib borilmoqda. Avvalo sizni tug'ilgan kuningiz bilan muborakbod etamiz. Bilasizmi, sizga bir ajoyib yaqiningiz o'zini olam dil izhorlari bilan yuragidagi gaplarini bizning kanalimiz orqali sizga yetkazmoqchi bo'ldilar. Va u inson sizning yaqinlaringizdan kim bo'lishi mumkin, kim deb taxmin qila olasiz akajon? Albatta. Yana kim deb taxmin qila olasiz? Albatta, mehriboningiz, onajoningiz, dadajoningiz, Isroiljon ota, onajoningiz, Xolisxon ona, ayolingiz, Surayyoxon opa va farzandlaringiz Bekzodbek, Muhammad Ali, Saodatxon sizga barcha yaqinlaringiz nomidan tabrik yubordilar. Keling, endi shu samimiy tilaklarni sizga o'qib eshittirsam maylimi, eshitasizmi? Dadajonim, mening hayotimdagi eng katta qahramonim. Siz mehribon, mard va har doim adolatli insonsiz. Har bir qiyinchilikda menga ko'rsatgan sabr-toqat va qo'llab-quvvatlashingiz uchun sizga cheksiz minnatdorman. Sizning kulishingiz xonani yorqin qiladi, so'zlaringiz esa qalbimni iliq qiladi. Bugun tug'ilgan kuningizda sizga sog'lik, baxt, omad va barcha ezgu tilaklar yor bo'lishini tilab qolaman. Siz mening eng katta ilhom manbaim va hayotimdagi eng ishonchli insonsiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin dadajon. Sizni juda yaxshi ko'raman. Niyat qiling, yomon bo'lmasin. Orzu qiling, armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta, Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sevgilim, bugun sizning eng maxsus kuningiz. Siz mening hayotimdagi eng katta quvonchim, do'stim va ishonchli qo'llab-quvvatlovchimsiz. Siz bilan birga bo'lish har kunimni yorqin va baxtli qiladi. Sizga sog'lik, baxt, omad va har doim tabassum bilan to'la kunlarni tilayman. Siz mening qalbimdagi eng muhim insonsiz va men sizni cheksiz sevaman. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin begim, deya ayolingiz Surayyoxon opa tabrik yo'lladilar. Bugun dilda ajib hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar. Bugun sizni shirin orzular yana bir bor bag'riga chorlar. Aytadurlar turfa qutlovlar, umringiz go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Akajonim, yana bir bor payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat akajonim, oila a'zolaringizga, farzandlaringizga va jufti halolingizga o'zingizni samimiy tilaklaringiz bo'lsa bizning kanalimiz orqali yetkazishingiz mumkin. Ilohim aytganingiz Rahmat akajonim, yana bir bor samimiy tilaklar uchun, yana bir bor tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Taqdir degan bir-birimiz bog'labdi. Xudo bizni juftligimiz xohlabdi. O'shal kundan siz-ku ko'ngil sirdoshim. Baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Tog'im deya har bir ishda suyansam, goh siz
aytgan so'z aytishga uyalsam, dilingiz mendan og'rimasin dildoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim.